Mana jumaga Xudo xohlasa yana ketyapmiz. Bir hafta bo'libdi, jumaga ketyapmiz yana. Mana. Yana shu yo'ldamiz. Mana. Mana do'stlar, hamkasblar. Hammamizga Alloh muborak qilsin. Juma namozini o'qishlikka hammamizga uzoq yillar nasib qilsin. Xudo xohlasa juma namozlarini Makka Madinada payg'ambarimiz o'zalarida o'qish nasib ro'za aylasin juma namozlarini. Do'stlar, barchalarga rahmat. Xudo xohlasa yaxshilik kunda ko'rishaylik. Mana. Mana do'stlar, ko'rishguncha hammanglarga rahmat. Xudo xohlasa sog'likda, salomatlikda yaxshilik kunda ko'rishaylik. Barchalarga juma muborak bo'lsin.